O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024 yil 17 iyuldagi 429 sonli qarori bilan 2017 yil 31 avgustdagi 683 sonli qaroriga bir qancha qo'shimchalar va o'zgartirishlar kiritildi. Ularga ko'ra, yo'l harakat xavfsizligi xizmati hamda uning hududiy boshqarmalarida quyidagi transport vositalari davlat ro'yxatidan o'tkazilishi ko'rsatilgan. Dvigatelining ish hajmi 50 cm kub va undan oshadigan, konstruktiv tezligi soatiga 50 km va undan oshadigan avtotransport vositalari, shuningdek, elektr dvigatelining quvvati 4 kilovatt va undan oshadigan, konstruktiv tezligi soatiga 50 km va undan oshadigan transport vositalari avtomobil, elektromobillar va gibrid avtomobillar sifatida. Dvigatelining ish hajmi 50 cm kub va undan oshadigan, konstruktiv tezligi soatiga 50 km va undan oshadigan yon tirkamasiz yoki yon tirkamali, kajavali, 2 yoki 3, 4 g'ildirakli mototsikllar va ularga tenglashtirilgan transport vositalari mototsikl sifatida. Elektr dvigatelining quvvati 4 kilovatt va undan oshadigan, konstruktiv tezligi soatiga 50 km va undan oshadigan yon tirkamasiz yoki yon tirkamali, kajavali, 2 yoxud 3, 4 g'ildirakli elektromototsikllar va ularga tenglashtirilgan transport vositalari elektromototsikl sifatida. Dvigatelining ish hajmi 25 cm kub va undan ortiq, lekin 50 cm kubdan oshmaydigan, konstruktiv tezligi soatiga 25 km va undan ortiq, 50 km'dan oshmaydigan 2 yoki 3, 4 g'ildirakli mopedlar va ularga tenglashtirilgan transport vositalari moped sifatida. Elektr dvigatelining quvvati 0,125 kilovatt va undan ortiq, lekin 4 kilovattdan oshmaydigan, konstruktiv tezligi soatiga 25 km'dan ortiq, biroq 50 km'dan oshmaydigan 2 yoki 3, 4 g'ildirakli skuterlar va ularga tenglashtirilgan transport vositalari skuter sifatida. Shuningdek, konlarda, shaxta va karyerlarda qo'llaniladigan maxsus transport vositalari, tirkama va yarim tirkamalar ham davlat ro'yxatidan o'tkazilishi ko'rsatilgan. Qisqa va sodda tarzda aytganda, avtomobillar, elektromobillar, gibrid avtomobillar, mototsikllar hamda ularga tenglashtiriladigan transport vositalari, elektromototsikllar va ularga tenglashtiriladigan transport vositalari, mopedlar va ularga tenglashtiriladigan transport vositalari, skuterlar va ularga tenglashtiriladigan transport vositalari, konlar, karyerlar, shaxtalarda qo'llaniladigan maxsus transport vositalari, tirkamalar hamda yarim tirkamalar davlat ro'yxatidan o'tkaziladi va ularga ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilari beriladi. Shuningdek, kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, avtomototransport vositalarining tuzilmasi, texnik tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlarga hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi me'yoriy talablarga mos kelishi kerak. Soddaroq tarzda aytganda, avtomototransport vositalarini ishlab chiqaruvchi, yuqorida aytilgandek, texnik talablarga hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi me'yoriy talablarga mos tarzda transport vositalarini ishlab chiqarish kerak.